Xudo xohlasa, aka, qo'zini yirigini olib kelganmiz, zo'rini olib kelganmiz. Xudo xohlasa, aka, ulardan so'raydigan narsa emas. Bittada like bosib, kommentariy, chiroyli fikrlarni bildirib tursa, xudo xohlasa, aka, qo'yni narxini kelishtirib beramiz, aka. Qo'yni sifati, hamma yo'g'i joyida, aka. Kichkina mudrasha qo'zi emas, katta qo'zi. Telefon qilsin, ishlarini bitiramiz. Like bossin, asosiysi shunda, aka. Hurmatli obunachilar, bugungi число ni eslatib o'taman. Bugun 16-iyun, hafta kuniga yakshanba. Hammalarga dam olish kunlar xayrli va maroqli sizga shu o'qituvchi arzonchi ukamizni xonadonida. Solijon, son nechta, uka, birinchi martaga? Aka, 20 dona. Soni 20 bosh, lekin jonivorlar yemga tayyor variant. Yelab turgan. Omad ideal, dumbalar tirsillab ketgan aka. Xitoy chaqqanlar. Xo'p, Solijon, necha oyligi? Yosh aka, 7 oylik. 7 oylik. Nari qo'chqor. Hammasi qo'chqor, aka. Chimaxtalari yo'q. Pichmaqtasi yo'q, cho'g' sohasiga ham, aka. Hamma yo'g'iga e'tibor berishaveradi. Qo'zi mayda qo'zi, kichkina qo'zi emas, aka. Narxini ham katta qo'zi olib kelib qo'yibman, bu falon pul qo'ymaymiz, aka. Qo'ydi, aka, bozorga olib chiqib savdo ham qilib ko'rishaveradi, sotib ham ko'rishaveradi. 50 ming, 100 ming nari beri arzon, lekin u 500 ming arzon, 400 ming arzon emas. Laykni bossin, lekin qo'yni zoti bilan sifatiga pul berishadi qo'yni bizga, aka. Laykni ayamay bossin, narxini tushib beraveramiz, aka. Oyoq qo'li uzun, gaz o'ta uzun aka. Ozgina emas. Marvani uzun qo'yilgan. Suyagi uzun, o'ta kelishgan narsalar. Sog'dan bo'ybas qanchaga beramiz, uka? Qo'ybasin, aka, 75 плюс minusga beraveramiz. Tog'alar, 75 плюс minusga bemalol xarid qilsalar bo'laveradigan variant. Lekin iloji bo'lsa, imkoniyat bo'lsa, tepasiga ko'ringlar, chunki qo'y 100% yoqadi. Tepasiga ko'rsang, katta qo'y desa, kichkina qo'y, katta qo'y akalar. Shuning hisobiga yerdan balandligini, yoshliklarni aytib o'tdilar. To'g'rimi, Solijon? To'g'ri, aka. Agar hozir yana kelyapti, aka, 150 ta. Yana 150. Kelishaversin, ha, ish bitaveradi. Hozir ham qo'yni soni ko'p, aka. Telefon qilishgan odamni ishini bitiramiz. Iloji bo'lsa, aytganingizdek, aka, ustiga kelib ko'rib olishsin. Ustiga kelib ko'rib olsa, qo'y обязательно yurak jiz etadigan qo'y, aka, qo'y. Xudo xohlasa. Lekin menga o'zimga bitta qaraganda yoqdi ekan menga, chunki uni kengligi ham, akalar, ha, normal. Dumbani qarang, tikka turishi. Oldi orqasi bir xilta qo'ydi, oldi orqasi bir xil. Разрез lar qarab qo'ying, разрез lar. Mana shuning uchun menga zo'r yoqdi. Xudo xohlasa, результат yorib yuboradigan narsa. Самый главный si narxi ham, akalar, bilasan, Solijon ukamizda hamisha arzon bo'lgan, bundan buyog'iga ham chiroyli qilib, Xudoning boricha arzon chiqarib beradi. Nimaga? Chunki olishda ham arzon oladi. To'g'rimi? Aka, ha, оптом jeti bor, aka. Оптом jeti deganda, masalan, dunyo arzon bo'lmaydi aytyapman. 100 ming uzoq kelsa 200 ming arzon bo'ladi, lekin qo'yni sifati bo'ladi birinchida, aka. Kelajagi bo'ladi. Ertagadan keyin buni maqsad nima u, aka? Olib ozgina odamlar daromad ko'rishda. Ertagadan keyin, aka, shishak bo'lsa, ikki tish bo'lsa, qo'y 5 millionlik bo'lmaydi. Kami 7 millionlik qo'y bo'ladi, aka, bu qo'y. Narxini necha pulga beramiz? Narxini, aka, bir joyga olaman degan obunachiga 3,5 3,5 yo'q gapni gapirmayman, aka. 3 million 300 ming so'mdan mana 3,5 34 qo'yaman dedim, tortishib baqa bo'ldi, aka. 3 million 300 mingdan bir joyga mana bir baraka ketaveradi. Hurmatli obunachilar, 3 million 300 ming so'mdan mana. Imkoniyat bo'lsa, hammasini bir joyga bosib yuboring. Akalar, e'tibor qilib qo'yasizlar, bozorlarga bemalol narx-navo solishtirib qo'yaveringlar. Bunaqa narsa yo'q. Тем более доставка si, akalar, Samarqand. Qo'yni qarang, aka. Hech bilan Yemini yeb turgan qo'y bo'ldi. Biqillab ketgan qo'ydi, aka. Xo'p, Solijon, Aka. доставка lar bepul qilib yetkazamiz Ha, shunda. доставка ni bepul qilib beramiz, aka. Endi 5 ta 10 ta olaman deyishganda. Aka, 100 ming, 200 ming emas, 50 ming so'mdan доставка si qo'shib berishadi, beradi. Berdilar, tovar so'zilmaydi, akalar. 50 ming so'mdan o'tkazib qo'shib bersa, akalar, shunda ketaveradi. Bu degani почти оптом qo'ydi narxidan, Xudo xohlasa. Jonivar. Lekin mana shu cho'g' sog'asiga juda yo'q. Oldini qarang, qo'ydi, aka. Oldini. Qo'shing, qo'sham so'ragan. Qo'y dahshat, hammasi ham dahshat. Ikki oxirlari. Akalar, 3 million 350 ming so'mdan bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshtagacha bemalol tanlab olaverasizlar, xotirjam. Hammasini bir joyga olaman degan ukalarga 3 million 300 ming so'm telefon qilsizlar, magazinimiz shuncha xayriga chiroyli qilib. Aka, оптом olaman, hammasini olaman degan odamga o'zi shuncha tortishib, o'zi arzon qo'ydirib berdingiz. 3 million 300 mingdan общий summadan birini o'tib beraman, lekin har birini o'tib berolmayman. Оптом chiroyli qilib xayriga yo'l Ha, xayrga yo'l qo'yib beramiz, aka. Telefon qilishi olsin, xudo Telefon xohlasa. qilgan ishlayapman. Lekin narx haqiqatdan o'ta arzon, chiroyli narxlarda bo'ldi, xudo xohlasa. Akalar, videoni ko'ryapsizmi? Sразу tez telefon qilib aloqaga chiqsangiz bo'laveradi. Chunki hech qachon arzonga chiqmaydi. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga puli arzon kerak degan aka ukalarimiz uchun mana puli arzon, mana yengil, xudo xohlasa. Bir so'z bilan aytganda, odam baraka topadigan variant. Soni nechi, To'g'rijon? 35 dona aka bunisi. Soni 35 dona. Bari qo'chqor uka. Emas, qo'chqor. Urg'achisi yo'q. Yo'q, ularni ham badani zo'r aka. Ichmasi ham yo'q. Ichmasi ham yo'q. Yoshlarga qanchaga beramiz uka buni? Yoshlarga aka, bular 5 oy plyusga beramiz. 5 oy plyusga 5 oy olishaveradi. plyusga olishaveradi. Yerdan balandligichi? 70 ga beramiz aka. 70 ga olishaveradi. 70 ga olishaveradi. Shu o'zinchi polvonlar, 70 ga bo'lsa, yerdan balandligini holat ideal, sog'lik salomatlik, yemoq ichmog'iga garantiya kafolatlari, Solijon? Bir hafta bor aka, bir hafta. Bir hafta bemalol kafolatlar berib Bir hafta sinab ko'rishaveradi behijolat. Solijon akamiz, bilasizlar akalar, haftada kamida 3 marta, bo'lmasa 2 marta qo'yib turib sotamiz. Mana shu lokatsiyasi ham yo'lni bo'yida. Kelishaveradi aka. Laykni bossin, laykni bosgan odamni ichini bitiraveraman aka. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, qo'yimni narx arzon kelgan, arzon sotamiz aka. Narxnomani ko'ryapsiz, ko'tarilyapti. Qo'yni narxi arzon kelgan, arzon beramiz. Qo'yni ko'rsating, narx o'ta arzon qilib beraman. Solijon, Oy, aka. hammasini bir joyga olaman degan aka ukalarımizga. Aka, o'sha gap aytdimi videoni oldin. 3 milliondan bo'lsa ketaveradi aka bir joyga. 3 milliondan bo'lsa baravar aka mana. Men ham o'sha aytdim videodan oldin. Aka, tanlab olsin, 3 milliondan kamini qilib beraman, chiroyli qilib aka. Kamin dangal aytasan tendi. Aka, 50 mingdan keyin, 100 mingdan keyin. Ay, barbar aka. Hurmatli olmasa 2 million 900 ming so'mdan olib maza qiladigan joyga keldi mana. Ashaqa yursin, solda ashaqa yursin. Maza qiladigan joyga keldi akalar. 3 million so'mdan olgan qo'chqorlar bo'laversa akalar, 2 million 900 ming so'mdan оптом bir joyga olganga доставка sini Samarqandga to'g'ri qilib beraverman. Bесплатно qilib yetkazib beriladi, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, Samarqandga bесплатно qilib yetkazib beriladi. Endi buni o'rtasidan haydab olishsa, Soljon. 29 dan ketaveradi. Оптом dan ketaveradi. Oyog'imdan shoshmasa bo'ldi. Oyog'idan shoshmasdan akalar, 10 15 dan haydab olsa, shunday оптом narxda 2 million 900 ming so'mdan ketaveradigan holatda. Lekin qo'yda akalar, buni tepasidan olib berayinda, uzunligiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Gazi zo'r qo'ydi. Gazi zo'rdan qo'ydi, ana shu tomoniga yaqin ko'z. Suyagi buzuq variantda desa ham bo'laveradigan yaxshi holatda. Akalar, bizdan uzoqlashmay turinglar, oldinda keyingi partiyalarimiz. Narx-navo o'ta arzon bo'ldi. Eng yaqin o'ta ozish oshnalaringizga Telegram, WhatsApp orqali tashlab qo'yishdan bo'laveradi, chunki narx o'ta qulay. Siz orqali mana shu chiqargan bo'lsa, xursand bo'lib qoladi akalar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga yana ham puli arzon, qulay bo'lsa, qirg'achisi ham bormi mabodo Solijon degan aka ukalarimiz. Necha Solijon bu yerda? 10 dona aka. 3 Nechta? Dona, 3 dona irg'achi, 7 dona qo'chqor. 7 ta qo'chqor, 3 ta irg'achisi bor akalar. Общий soni 10 dona. Yosh oyligicha bo'ladi, Solijon? Yoshlik aka, bular ham shu 4 oy, 5 oylik. 4 oy, 5 oylik akalar. Jikilar, oqularni olaman degan aka. Mana bu irg'ach ekan. Irg'achlar o'ta yaxshi ekan. Hop, yerdan balandligicha uka? 65 plyusga beramiz. 65 plyusga bemalol olsa bo'laveradigan narxchi narx. Narx aka 28 emas. O'sha siz aytganda mana. Mayda shudasi Ha, yo'q. 26 dan bo'lsa arzon bo'ladi dedingiz, mana barbar aka 26. Hurmatli obunachilar, sizlar uchun hali yigitlar talashga olishib, videoda oldim faqat akalar, bu yerda ekranda sizlar 50 soat vaqtlarni olish kerak yo'q, dangal dangal bo'ladigan narxini keyin sizlarga qo'yib beriladi. Shu bunday bo'lsa ham akalar, telefon qilasizlar, magazin bahosi emas, ukamizni xayri bor bola ozgina aka. Aka, общий summani o'tib beraveramiz, lekin bugun endi aqa-baqa bo'lib, mayli aka, u obunachilar bo'ldingiz. Barakasini bersin. Alloh Aka, sizga ishonib olishyapti shular ham. O'shanday. Laykni bossin, kommentariyga chiroyli fikr bildirishsin aka. Narxini kelishtirib beraveramiz xudo Xudo xohlasa aka. xohlasa. Hurmatli obunachilar, bemalol shu saroyga tashrif buyurib, men telefon raqamimni topsang bo'ladi. Kelib o'zim talashib tortishib, yana shu aytilgan gaplardagi narxlarga qaraganda ozgina yo'l qo'ydirib berishga aqlimiz yetadi. Xizmatlarimiz sizlar uchun xolis, xudo xohlasa, hurmatli obunachilar, layklar bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Hurmatli obunachilar, shu bugun mana shu video bilan oxiriga yetkazamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turgan, поддержка qilib turgan aka ukalarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ko'proq qo'shishlar kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Narx navoga keladigan bo'lsak, narxlar uchala partiya ham o'ta chiroyli, go'zal narxlar bo'ldi. Tez aloqaga chiqing, tavsiya qiladigan yaxshi narxlar bor.